kimyoviy bog'lanish 46 oltinchi test quyidagi jadvaldan foydalanib oddiy efir molekulasidagi qutbli bog'lar sonini toping demak oddiy efir deb aytyapti ozgina organik e kimyodan bilimlarga ega bo'lishimiz kerak ya'ni oddiy efir mavzusini bilishimiz kerak ushbu masalani ishlash uchun oddiy efirlar demak o'rtada kislorod va bu yerda radikal radikaldan iborat bo'ladi yoki boshqa radikal bo'lishi mumkin yoki bir xil radikal ham bo'lishi mumkin bir xil radikal bo'lsa simmetrik oddiy efir bo'ladi boshqa boshqa qilib bo'lsa nosimmetrik xullas bizga aytyaptiki efir molekulasidagi qutbli bog'lar sonini toping qutbli bog'lar bu vodorod uglerod vodorod bog'lari qutbli bo'ladi va uglerod kislorod bog'lari qutbli bo'ladi uglerod kislorod bog'i ikkitaligini bilamiz mana bu yerda uglerod kislorod bog'i ikkita bor lekin uglerod vodorod bog'lari soni nechtaligini bilmaymiz lekin bizga berilgan ushbu jadvalda a plyus yettiga teng deb va uglerod uglerod bog'lari qutubsiz bo'ladi bu bizga kerak emas a minus ikki bu qutubsiz hammasi bizga chunki so'rayapti qutubli bog'la uglerod uglerod qutubsiz bo'ladi bog'lanish bir xil atomlar o'rtasida bog'lanish qutubsiz bo'ladi o'sha uchun a plyus yetti plyus ikki ya'ni o'rtadagi mana bu ikkita kislorodni ikkita uglerod bilan bog'langan joyi qutbli bo'ladi bu yerdan kelib chiqyaptiki demak a plyus to'qqiz a plus to'qqizga teng bo'ladi bu s variant bu yerda n bilan berilgan ekan xuddi shu soni faqat a bu yerda bu yerda n qolgan narsasi bir xil hammasi